qolamiz, gapi ham yoqmay qoladi, charchadim deymiz, ba'zan noliymiz charchaganimizdan. Hozir men sizlarga bir hadis o'qib beraman. Mana shu hadisni eshitgandan keyin charchaganingizda xafa bo'lish o'rniga xursand bo'lib qolasiz inshaalloh. Bu hadis Ibn Abbos radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan, Imom Tabaroniyda kelgan hadis. Payg'ambarimiz alayhissalom aytadilarki: Man amsa kallan min amali yadayhi amsa maghfuran lahu." Qarang, kim mehnat qilib, ha, bola chaqani boqaman deb tashvish qilib, halollik bilan harakat qilib, charchab uxlab shu kunda tong ottirsa, ertalab gunohlardan mag'fur bo'lgan holda uyg'onadi, dedilar payg'ambarimiz alayhissalom. Ota bo'lib bola chaqangizni boqishlik, ona bo'lib bola chaqangizni boqishga harakat qilishligingiz.